Assalomu alaykum azizlarim. Bu videoni oxirigacha ko'ring. Yoqsa like bosasiz, yoqmasa o'tkazib yuborasiz. Bugun bir inson omonatjonini topshirdi. Bir kun ham kasal bo'lmasdan, bir soat ham to'shakda yotmasdan bir davlinasi ko'tarilib omonatjonini topshiryapti. Men o'ylayman azizlarim, shu bajarayotgan amallarimizga qarab Alloh omonatjonimizni olami deymanda, oylab, yillab to'shakka mixlanib yotganlar qancha omonatjonini topshira olmaydi. Shuning uchun birovga ko'ngil ozorlik qilishga, birovga jabriston qilishga ehtiyot bo'ling. Bilmay bossam tikonni, tortadirman jabrini deydi. Azizlarim, Alloh hammasini ko'rib bilib turibdi, shunga yarasha hukm qiladi. Yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringizga tarqatib yuboring. Jabrdan, zulmdan, sitamdan ehtiyot bo'ling. Sog' salomat bo'ling.